hokimlikler bilan bugun mana olib shu hayit bayrami arafasida 1 milliard so'm ajratsak 500 mingdan ishda aholiga yetadi. 2 ming bo'ladimi? Hozir buni banklar bilan gaplashib, buni hammasini kirib konvertga solib, ertaga Arafa kuni bir qismini hammasini hayitda olib yetkazib berish kerak edi. Eng muhtojlar. Tushunarlimi? Familiyalarni qilasizlar. O'tirib bugun hech chiqmaydi, shuni qiling. Odamlaringizni qo'ying. 1 milliard so'm mahalliy byudjetdan ajratib tarqatasizlar. Nogiron, kasal, boquvchini yo'qotganlar. Boshqa kontingentni qo'shmaysizlar. Keyin har bir rayonga bittadan viloyatdan vakil biriktirib, banklarni o'zidan. Ertaga borib tarqatib, kechqurun menga bedimisini yig'ib keladi. Ehtiyoj bor ekanda sopa-sop fuqarolarga nima qilib o'yin bo'lmasin. Shuning uchun ro'yxatni oldik. O'rganib mahalla boshqarmasi. Agar ichida mana shundan boshqa kategoriya tushib qoladigan bo'lsa, javobgarlik sizlarning bo'yinlaringizda.